Xullas, akalar, mana shu motorni qilgan odam qidiruvda. Xullas, mana variatorni qotirganda, variatorni qotirgan. Birinchi bo'lib mana bunaqa shaybani qo'yib yuborgan. Qoyilmisizlar? Bu shayba mana bu valni shu darajada yeb tashlagan. Bolgarkada tachilganga o'xshab ko'rinyaptimi? Ustani qidiruvda. Bilganda yozib yuborsin. Shuncha запчасть мусор ga chiqdi endi. Bu sabab. Val oxirigacha qotmagan. Birinchi bo'lib, bilganlar biladi. Man birinchi shu turishi kerak, keyin shayba turishi kerak, keyin mana bunaqa bolt turishi kerak. Bu nimadan darak? Yozib ketinglar. Shuni egasi. Yana расход, yana pul. Usta qidiruvda.